أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة. Sobitlik ber Robbim. Sen bandangni haqiqiy suvdan yaratgan eding. Qimmat a'zo rizqlaringni tarqatgan eding. Soqov gulni bulbul qilib sayratgan eding. Hayot berib erkalatib yayratgan eding. Shu haqiqiy bandang senga qarshi chiqmoqda. Senga qullik qilganlarni bo'yni sirtmoqda. Payg'ambarga ergashganni umri qamoqda. Kimdir mo'min, kimdir murtad bo'lib o'tmoqda. Tug'ilmasdan avval inson bir yo'qlik edi. 9 oy bachadonda rizqingni yedi. Oq yo'l berib yo'lin ochding, dunyoga keldi. Tuzing yeb, tuzlig'ingga tupurib ketdi. Robbing shuncha ne'mat berdi, noshukr bo'lma. Haqdan ozib ko'rmamaklar safida qolma. O'zingni kuchli bilib kibrga to'lma. Ey bechora, munofiqlik to'nida o'lma. Robbim ko'zi ochiq ko'rlardan saqla. Qulog'i bor lekin karlardan saqla. Qalbi o'lik bo'lgan shaytondan saqla. Mo'min qullaringni sen o'zing asra. Hayot berildi bittadir mamot. O'lim bo'g'zingdan tutgach izlaysan najot. Do'zax otashin ko'rib urarsan faryod. Badbaxt oyoqlar bosar u kunda sirot. Gunohlaring ilmoq bo'lib pastga tortadi. Ilma teshik badanlaring siltab o'tga o'tadi. Fir'avn Qorun kabi otalaring kutadi. Qaynab turgan jahannam seni yamlab yutadi. Mo'min bo'lish bugun juda og'ir kechmoqda. Qancha banda dunyo uchun dindan kechmoqda. Muslimalik da'vo qilgan hijob yechmoqda. Nafsi havosi buyurgan eshik ochmoqda. Ta'lim olib shahodalar qo'lga olgandek, iymonlashuv suhbatlardan foyda olgandek, ilm sabab gunohlardan voz kecha oldik. Oyat hadis isbotida qoqilib qoldik. Robbim bizga chin muhabbat, sobitlik bergan. Biz zaifmiz, Parvardigor yordamga kelgan. Yalinamiz ibodating qildirgin erkin. Iymon ila hayotimiz o'tsin tinch sokin. Maqsadimiz minbar emas, mansab ham emas. To'ymas nafsni jilovladik, u dunyoda emas. Shirin totli ko'rinsa-da haromni emas. Robbisining g'azabida qolgisi kelmas. Qancha yillar pok iymonni saqlab yashirdik. Haq so'zlashdan hayo qilib g'iybat tashirdik. Tog'lar kabi gunohlarni sonin oshirdik. Yetar endi islomimiz senga topshirdik. Sen saqlagan bandang uchun balolar yo'qdir. Saqlamasang ming urinsin davolar yo'qdir. Sen qo'llasang ikki olam g'avg'olar yo'qdir. Sendan o'zga najot bo'lgan savdolar yo'qdir. Seni muhabbating yo'qdi bir uchqun. Qalbim, ruhim, vujudim seniki bugun. Endi dard va g'amlarga sabr sen uchun. Qayg'u, sitam, og'riqlarga sabr sen uchun. Qalb sinovda qo'rquvga emas, iymonga to'lar. Payg'ambarlar sinovlari esiga olar. Bu dunyolar birin-ketin hammadan qolar. Har bandaning malakul maut jonini olar. Qalbda har kun bitta niyat to'lib toshadi. Seni ko'rmoq sog'inchi har soniya oshadi. Azobingni eslatib ko'zdan uyqu qochadi. Rahmatingni kengligi qalbga umid sochadi. O'sha rahmat umidi kurtak g'uncha ochadi. Xayolda ko'zini yumib havzlardan suv ichadi. Rasulni ko'rish uchun bugun ko'pdan kechadi. Zar parchalardan emas, taqvo libos bichadi. Sirotingdan sen qulatmay o'tkazarmisan? Qalbim to'lgan hasrat g'amin ketkazarmisan? Eng buyuk hojatimni bitkazarmisan? Didoringga ey sultonim yetkazarmisan?